insonlarni huquqi paymol qilinyapti. Nima degan gap? Xo'jayinimsiz. Ishlataman deb olgansiz. Va'dangizni unutmang. Va'damish. Qo'liga chiqib bashiringni yoradi loyim. Ya. Ha? Kelin poshsha. Yasam tusani zo'r qilib qayoqqa ketyapsiz? Ishga? Basharab! Yaqqa chiq! Oyjon, shuncha sarf xarajat qilib olgansiz uni. Agar haydavorsiz yutqizasiz. Zirenglaringiz buncha yarash. Masharif aka mobil? Nima? Biz ziren olib berdim. Bobomurod, Hamdamov. Ana Xorazm bulbul bor-u? Menga bermoqchi edingiz-ku? Nima? Siz Xorazm bulbulni tinglamoqchisiz? Sizga Toshkent bulbuli ham bo'laveradi, to'g'rimi? Zo'r zo'r joylardan qizlar bor edi. Mana men deganlar quda bo'lish orzu qilgandi. Oyjon, menga Avstraliyadan sovchi kelgan. Ertaga janaza. Dubl iftaroy.